Mana bunday chiroyli atirgullarni sotib olishni xohlaysizmi? Buni ichida 99 tali tibbiy tasbih. Buni uyingizlar aylantirishganingizda qo'llardan mushkullar ko'chib ketdi. Azizlar, menga kompleksiyalarimiz qizil rangdagi, ichida arab tili arab tili darsliklari nodan boshlab bemalol 21 ta darsligi bor va muallim soni ruhiy salovatlar va hajmli kitoblari 5 ta kitobi bor. Imom Buxoriy hadislari, Sahih Muslim hadislari va ruchkasi bor va elektron tasbih, Zamzam suv, 33 ta tasbih va 99 ta tasbih va elektron tasbih Qur'on kitobcha va mushkambari bor. Azizlar tagida esa yumshoqgina joy namozlari mavjud. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlari bor. Buni qizillaringiz bor. Bemalol xarid qilib shoshiling, olishingiz mumkin. Mana ko'ring, azizlar, O'zbekiston bo'ylab uyingizga, manzilingizga bir kun ichida yetkazib beramiz. Salomat bo'ling, xarid qiling, shoshiling, hali bunaqasi bo'lmagan.